mamlakatimizda ishsiz ijtimoiy iqtisodiy psixologik qo'llab quvvatlashga muhtoj bo'lgan yoshlarni yoshlar bilan ishlash tizimini yaratish maqsadida yoshlar daftari tizimi yaratilgan yoshlar daftariga o'n sakkiz yoshga to'lgan o'ttiz yoshdan ortmagan mamlakatimizdagi ishsiz bandligi ta'minlanmagan tadbirkorlik qilish istagidagi kasb hunar o'qish istagidagi hamda ijtimoiy iqtisodiy psixologik muammosi bor yoshlar kiritiladi bandligi ta'minlanmagan ishlash istagidagi yoshlar bular e, o'z mutaxassisiga ega bo'lgan ma'lum bir kasbiy malakaga ega bo'lgan ishlash istagida bo'lgan yoshlar hisoblanadi tadbirkorlik qilish istagidagi yoshlar o'zining shaxsiy tashabbuslari va g'oyalari mavjud lekin ularni amalga oshirishda iqtisodiy işte, qo'llab quvvatlovga ya'niki kreditlar yoki ya tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun bino yoki konsalting xizmatlari uchun subsidiyaga muhtoj bo'lgan yoshlar kiritiladi kasb hunar o'qish istagidagi yoshlar bular o'zlarining kasbiy malakalari yetarli bo'lmagan kasb hunar o'qish orqali qaysidir sohada bandligi ta'minlanishi mumkin bo'lgan yoshlar nazarda tutilgan ijtimoiy qo'llab quvvatlovga muhtoj yoshlar bular tibbiy be profilaktik yordamlarga muhtoj bo'lgan hamda uy joyga muhtoj bo'lgan yoshlar aynan ijtimoiy qo'llab quvvatlovga muhtoj yoshlar toifasiga kiradi iqtisodiy qo'llab quvvatlovga muhtoj yoshlar toifasiga o'zining hayot faoliyati uchun kerakli bo'lgan moddiy ta'minotga ehtiyoj sezgan yoshlar ijtimoy iqtisodiy qo'llab quvvatlovga muhtoj yoshlar sifatida e'tirof etiladi bundan tashqari psixologik qo'llab quvvatlovga muhtoj yoshlar psixologik qo'llab quvvatlashga muhtoj bo'lgan yoshlar turli xil jarayonlar ta'sirida turli xil stressga ruhiy zo'riqishga yoki bo'lmasa hayotda topishda işte, psixologik muammolarga duch kelgan yoshlar yoshlar daftariga kiritilishi mumkin bundan tashqari yoshlar o'zlari uchun huquqiy maslahatlar yoki huquqiy muammolarga to'g'ri kelgan taqdirda ham aynan shu ijtimoiy iqtisodiy psixologik muammolari orqali ular yoshlar daftariga kiritilishi va ularni muammolariga yechimlar berilishi mumkin yoshlar daftariga kirish uchun har bir fuqaro mahalla fuqarolar yig'inlari orqali o'zlari yashayotgan hududdagi tuman shahar sektorlariga o'zlarini yoshlar daftariga kiritish bo'yicha belgilangan tartibdagi anketani o' to'ldirilgandan so'ng ushbu yoshlarning murojaatlari xalq deputatlari tuman shahar kengashi sessiyalarida ko'rib chiqilib ma'qul deb topilgan taqdirda yoshlar daftariga kiritilishi mumkin bo'ladi